Bugun sizler bilen yaş avlod tanazzuliga sebep bo'layotgan, epidemiyaga aylanib borayotgan muammo to'g'risida gaplashmoqchiman. Alloh taolo Qur'oni Karimda bu kabi ko'rinishni g'aflat deb atadi. Arab tilida g'aflat deb ehtiyotsizlik, hardam hayollik, atrofda sodir bo'layotgan voqea hodisalarga nisbatan e'tiborsizlik, o'yga tolib yurish kabilarga aytiladi. G'ofil xonaga kirgan insonni salom bilan qarshi olmaydigan, hatto kimningdir xonaga kirganini ham sezmaydigan, atrofida sodir bo'layotgan hodisalar haqida tushunchaga ham ega bo'lmay qolgan insondir. U xuddi o'z olamida yo'qolib qolganga o'xshaydi. Hozirgi paytda ko'pchilikning qiladigan ishi telefoniga tikilib vaqtni o'tkazish bo'lib qolgan. Hech bo'lmaganda telefonda o'yin o'ynash bilan o'tkazasiz vaqtni, yoki aloqa bo'lmay qolishi bilan telefoningiz xotirasidagi bir juft qo'shiq yo saqlab olingan videoga e'tiboringizni qaratasiz. Xullas, nima bo'lmasin, xayolingizni band qiladigan narsa topiladi. Bu narkotikka o'xshaydi. Biz bu narsalarga shunchalik mukkamizdan ketdikki, aslida bu dunyoda nimalar qilishimiz lozimligini ham unutib qo'ydik. Chindan ham bularning bari Allohni eslashimizga, zikrlarga to'sqinlik qiladi. Zikrga to'sqinlik qiladigan barcha narsalar Qur'oni Karimda g'aflat deyiladi. Telefondan noo'rin foydalanish bizni ne ko'ylarga soldi? Ko'ngilxushliklarga shunchalik berilib ketishga qachon ulgurdik? Axir, ularsiz hayotimizni tasavvur qila olmay qoldik-ku. Agar siz ichki bo'shliqni his qilayotgan bo'lsangiz, bularni yana va yana xohlayverasiz. Siz soatlab o'tirib olib bularni epizodma-epizod kuzatasiz. O'yin sotib olasiz, orqasidan yana. Keyin siz bularni yangilab turadigan dastur o'rnatasiz. Shunday qilib, yil ham o'tadi. Va yana yangidan yangilari chiqaveradi. Online o'ynashni boshlaysiz. Ey xudo, siz yashayapsiz va PlayStation sizning eng yaqin do'stingizga aylanyapti. Axir siz vaqtingizni boshqalardan ko'ra ko'proq u bilan o'tkazyapsiz. Kimlar uchundir vaqtini birgalikda o'tkaza oladigan eng yaxshi do'st smartfondir. Har 2 sekundda uni tekshirib turasiz. Bularning barchasi bizni parchalab boradi. Yana bir muammo shundaki, unda halol filtr yo'q. Shunday emasmi? Telefoningizga har narsa ketma-ket kirib kelaveradi. U yerdan ko'zlaringizga, ko'zlardan esa qalbingizga. Har doim siz va mening qalblarimiz mana shu suratlar, tavsiyalar, so'zlar, videolar, ovozlarning doimiy hujumi ostidadir. Qalbimiz doimo qurshovda. Bular bizning e'tiqodimizga shu darajada ta'sir ko'rsatadiki, endi hech qanday eslatishlar ham yordam bera olmaydi. Mana hozir ham siz bu yerda o'tiribsiz u o'ylayapsiz. Bularni hammasini eshitib o'tirishga toqatim yo'q. Men hozir boshqa narsa bilan shug'ullanishim kerak. Hozirgi kunda aqlsizlik, diqqatni jamlay olmaslik kabilarga chora topishga aqlimiz yetmay qolyapti. Avvallari odamlar buyuk imom xatiblar, notiqlar va siyosatchilarning xutbalarini, siyosiy ma'ruzalarini soatlab tinglashardi. Odamlar ma'lum vaqt hammasini boshidan oxirgacha tinglash, tushunish va qabul qilishga qodir edi. Endi o'ylab ko'ringchi, siz qancha muddat diqqatingizni bir joyga jamlay olasiz? Bir o'yinni o'ynaysiz, zerikasiz, boshqasini boshlaysiz, yana zerikasiz. Yarim daqiqadan keyin esa boshqasini ko'rayotgan bo'lasiz. Orqasidan yana boshqasini. Oldinga o'tkazib yuborasiz. Siz shunchaki diqqatingizni jamlay oladigan holatda emassiz. Va siz bunga shunchalar berilib ketasizki, juma namozi vaqti bo'lganini ham sezmay qolasiz.